Shunday joylar borki, xaritada topolmaysan. Ammo ular mavjud. Shunchaki izlab ko'rish darkor. Ey gicha, barmaylikka juda yosh emasmisan? O'zingiz bitiruvchilikka qarab qolmagansiz. Ular orasidan xaritani tanladingmi? Mana bu yo'nalish bo'ylab butun olamni sayr qilgan. Tarixga qiziqasanmi? Xazina haligacha topilmagan. Juda katta boylik. Qaysi sabab kelding bu yerga? Semni tanishsizmi? Oltinni topsak, u ham topiladi. Buni sen kim bo'ldi? Menmi? Uni do'stiman. Salin do'sti yo'q, men yagona tanishman. Kolleksionermisiz? Ha, shunaqaroq. Men jiddiy qiziqaman. Bu xazinani anchadan beri izlayman. Qancha qon to'kilgan? Meni o'ldirmoqchi ekan. Qulog'inga tegma, tentakka o'xshab qolding. Omad. Kim bilan bahslashmoqchi bo'lganingni bilasiz. Sevgi. Jasorat. Bu bolalikdagi orzuim. Akam menga bir jumboq tashlab ketgan. Mishqimi bilan bellashmoqchimi? Ta'ziringni berib qo'yaman hozir. Tushunmadim. Oh crap. Exclusively in movie theaters.